bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining amaldagi raisi polsha tashqi ishlar vaziri Zbigniew rauni qabul qildi uchrashuvda o'zbekiston va yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada rivojlantirish o'zbekiston polsha munosabatlarini kengaytirish masalalari hamda dolzarb xalqaro kun tartibi ko'rib chiqildi keyingi yillarda yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan sheriklikda sifat jihatdan yangi darajaga erishilgani katta mamnuniyat bilan qayd etildi tashkilot faoliyatining uchala yo'nalishda ham ochiq va samarali muloqot yo'lga qo'yilgani yuqori darajada faol muloqot va almashinuvlar amalga oshirilayotgani qabul qilingan yo'l xaritasiga muvofiq qo'shma tadbirlar muvaffaqiyatli o'tkazilayotgani bunga dalolat bermoqda yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti raisi yangi o'zbekistonda amalga oshirilayotgan ortga qaytmas islohotlar strategiyasi berayotgan natijalarni hamda mamlakatimizning pragmatik tashqi siyosati eng avvalo markaziy osiyoda do'stlik yaxshi qo'shnichilik va ishonch munosabatlarini mustahkamlash borasidagi say harakatlarini yuqori baholadi davlatimiz va ushbu nufuzli xalqaro tuzilmaning barcha institutlari o'rtasidagi amaliy hamkorlikni kuchaytirish demokratik yangilanishlarni shu jumladan konstitutsiyaviy islohotni ekspertlik jihatdan qo'llab quvvatlashni kengaytirish tashkilotning parlament assambleyasi doirasidagi hamkorlikni mustahkamlash ustuvor ahamiyatga ega ekani qayd etildi iqtisodiyot va ekologiya yo'nalishlari haqida so'z yuritilar ekan yashil taraqqiyot raqamlashtirish ish o'rinlarini yaratish va tadbirkorlik tashabbuslarini qo'llab quvvatlash orqali kambag'allikni qisqartirish tabiatni muhofaza qilish bo'yicha shu jumladan orol bo'yi mintaqasida muhim tadbirlarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratildi xalqaro siyosat jumladan yevropa ittifoqi bilan ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirish afg'onistonda tinchlikni ta'minlash va uning ijtimoiy iqtisodiy tiklanishiga ko'maklashish masalalari yuzasidan ham fikr almashildi o'zbekiston yetakchisi o'zbekiston polsha amaliy hamkorligini kengaytirish istiqbollariga alohida to'xtaldi xususan o'tgan yili ikki tomonlama tovar ayirboshlash dan 1 qismga joriy yil boshidan esa qariyb 50% foizga ko'paydi polshaning yetakchi kompaniyalari bilan birgalikda qishloq xo'jaligi oziq ovqat kimyo elektrotexnika va boshqa tarmoqlarda qator qo'shma loyihalar ro'yobga chiqarilyapti muhim gumanitar dasturlar amalga oshirilmoqda jumladan yurtimizda varshava menejmenti universitetining filiali o'z ishini boshladi uchrashuvda ishbilarmon doiralar o'rtasida to'g'ridan to'g'ri aloqalarni yo'lga qo'yish madaniy gumanitar almashinuvni faollashtirish muhimligi alohida ta'kidlandi janob yeah. zbignev rauning o'zbekistonga tashrifi yakunlari bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini qabul qilishga kelishib olindi rs avvalo shuni aytishim kerakki yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti o'zbekiston prezidenti tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar samaradorligini doimiy kuzatib boradi bu islohotlar deyarli barcha soha va jabhalarni qamrab olganligi bilan ahamiyatlidir ayniqsa iqtisodiy islohotlar konsepsiyasi puxta ishlab chiqilgan bu jarayonda kichik va o'rta biznesni qo'llab quvvatlash va shu orqali ishsizlikni hal qilish aholi daromadini oshirishga xizmat qiluvchi biznes loyihalar amalga oshiril qilayotgani e'tiborga molik ijtimoiy masalalar so'z erkinligini ta'minlash mintaqada xavfsizlik va shu kabi yana boshqa qator dolzarb masalalarda rasmiy toshkent tomonidan amalga oshirilayotgan yangiliklar o'z samarasini bermoqda endi bevosita polsha va o'zbekiston o'rtasidagi munosabatlarga to'xtaladigan bo'lsam keyingi yillarda aloqalarimiz yanada mustahkamlanib bormoqda bu albatta quvonarli hol bugungi kunda polshalik ishbilarmonlar ham o'zbekiston bozoriga qiziqmoqda bu tabiiyki yurtingizda xorijiy investorlarga yaratilayotgan qulayliklar va iqtisodiy islohotlar natijasi hisoblanadi savdo sotiq va investitsiya yo'nalishida hamkorlikda loyihalar amalga oshirilmoqda qolaversa ilmiy va madaniy sohalarda ham munosabatlarni kuchaytiramiz ayniqsa ta'lim tizimidagi hamkorlikni yanada kuchaytirishimiz lozim bugungi kunda polsha universitetlarida ko'plab o'zbekistonlik talabalar ta'lim olmoqda hamkorlik natijasida talabalar uchun qo'shimcha kvotalar ajratiladi shuningdek polshalik talabalarga ham o'zbekistonda ilmiy tadqiqotlar olib borish uchun grantlar beriladi madaniyat sohasi haqida gap ketganda kelgusida polsha opera san'atkorlarining o'zbekistonga gastrollarini tashkil etishni rejalashtirganmiz turli sohalarda o'zaro tajriba almashish har ikki tomon uchun ham manfaatli bo'ladi deb o'ylayman